Siz Diyor 24 axborot dasturini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Mavzuni davom ettiramiz. Pandemiya sharoitida kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlashda barcha birdek o'z hissasini qo'shmoqda. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Navoiy viloyati kengashi raisi Jamshid Xajayev harakat vakillari bilan birgalikda Navoiy shahridagi Guliston mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib, aholi muammolarini o'rgandi. Endigi lavha shu haqda. 20 yoshli Rustam Jaborov Navoiy shahridagi texnika kasb-hunar kollejini tamomlagan. Bugungi kunda bitiruvchi ishsiz. Ammo navoiychilik hunarini puxta egallagan. Shu bois shijoatli yigit hovlisining bo'sh joyida navoiyxona qurib, mahalliy aholini issiq, mazali non bilan ta'minlashni maqsad qildi. Biroq g'oyani hayotga tatbiq etish uchun tajribaning o'zi kam. Sababi non tayyorlashda qulay tandir va zamonaviy anjomlar ham zarur. Shu bois bo'lajak tadbirkor kredit rasmiylashtirish masalasida senatorga murojaat qildi. Oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanib, sherda novoyxona qurib, oilaviy ishlamoqchi edi. Kredit so'rab bankka borgandim. Menga yordam berishdi mahalladan. O'zimiz ish qo'yamiz. Dadam bilan ekav. Nasib bo'lsa bir oy, bir yarim oylarda tugatmoqchi biz. Fotima Kenjayeva esa Navoiy davlat konchilik institutida ishlaydi. Yolg'iz boshi bilan yoki yolg'iz farzandini oyoqqa ko'tarayotgan ayolning o'g'li avtohalokat bois muntazam ravishda davom muolajalarini olishi lozim. Shu bois uning maoshi farzandining sog'ligini tiklashdan boshqa orzu-havasga ortmaydi. Ittifoqning viloyat kengashi bu xonadonda ham bo'lib, ularning muammolarini o'rganishdi. Hayajondaman hozir. Hovlimda qurishim kerak, uy qurishim kerak. Bu o'g'lim havas qiladi o'rtoqlarining uyiga qarab. Ona chiroyli bo'lsam, uyimiz bo'lsin, katta bo'lsam qilaman, yaxshi bo'lsam deydi. Ma'lumot o'rnida qayd etish joiz, O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi tomonidan pandemiya sharoitida ishdan ajralib qolgan aholi, ijtimoiy himoyaga muhtoj, boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bo'lgan 3850 dan ortiq oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmonlar yetkazib berilgan. Shu kunning o'zida bunday yordam hududdagi yana 10 xonadonga yetkazildi. Pandemiya davrida kambag'al oilalarni ro'yxati shakllantirilib, ularni ijtimoiy himoya qilish, imkoniyat cheklangan, boquvchisini yo'qotgan qariyalarimiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oila qatlamlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga tadbirkorlarimizni biriktirish orqali ularga kerakli yordamlarni ko'rsatish borasida ham amaliy ishlar olib borilyapti. Navoiy viloyatida ham 16 mingdan ortiq o'sha kambag'al oilalarni ro'yxati shakllantirilib, ularni tadbirkorlarga ro'yxatlar asosida biriktirib berilgandi. Saxovat ko'rsatish maqsadida 100 ga yaqin o'sha imkoniyati cheklangan, boquvchisini yo'qotgan oilalarga kirib, ularni o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatish bo'yicha o'zimizni Yoshlar ittifoqi tashabbusi bilan yordamlarimizni ko'rsatyapmiz. Bu kabi xayrli tadbirlar Yoshlar oyligi deb e'lon qilingan iyun oyida davom ettirilib, ijtimoiy himoya va yordamga muhtoj aholining katta qismini qamrab olish rejalashtirilgan.